Отстрой Конечка. Shu ro'parada 3-дом, 6-этаж, 2 xonali uy sotiladi, 54 kvadratli. Mana bu yerda yonida uchiladi pitayi. Kirganda o'ng qo'lda besedka, bolalar maydonchasi. Hozir ichkarilarni ham ko'rsataman. Mana kirganda ro'parada eshik. Eshiklari ham boshqacha заказной qilingan. O'ng tomonda zal. Ko'chlarni olib chiqib ketishadi, balkoni bor zalda. Bitta koridordan chap tomonda hammom, yonida hojatxona, to'g'rida oshxona. Bu tomonda yana bitta xona. Спальный xona qilsalar ham bo'laveradi. Narxiga keladigan bo'lsak, zudlik bilan sotiladi. Bankdan krediti bor. To'lab uzib berishadi. Nomlarga o'tkazib notariusda sanaverasizlar. 25 500 dollarga berib yuboramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar.